Assalomu alaykum Texna Olam kanali obunachilari. Bugungi videomiz juda ham ajoyib. Videomizni o'tkazmasdan ko'ring va siz ham mana shunday narsalarni yasab estetik zavq oling. Do'stlar, siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va kommentariyada fikringizni qoldiring deb qolamiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz, shunchaki ko'rishguncha deymiz. Bu do'stlar, ko'rishguncha.